Qani, kim ekan u qizini sanga bermagan? Mana, dada, qiz otasi bular bilan rep etib gaplashish kerak. Moshinada ko'pmidi joyinglar? Sovchilikka ketdi весь oyinglar. Quruq qaytaravermang bizni, kelin qilaylik qizingizni. Turishini qarang, so'qimmi? Undan ko'ra yesin boshqa narsalarni. O'chiring sigaret o'tingizni. Taroziga solurmang. O'zingizni. Nima qilib yuribsan, hoy? Mehmonlarga olib kir choy. Uy sovuq, kiyimni yechmaymiz, qo'yavering, biza choy ichmaymiz. Bizada shunaqa uy, yoqmasa пошёл narigi xonaga. U yoq so'roqda. Quygandan keyin olib ich, o'zingni olmagin, bolam. Yapon kurashi, sumo, shu o'g'lingiz aniq charchabdi. Oldinga konfetni sochib qo'yibdimi? Tirjayma qattinidir ochib qo'yibdimi? O'g'lingizni tanlagan yo'li bormi? Cho'ntagida 3-4 so'm puli bormi? Qizimni bermayman qashshoqqa, sizlarni ilmayman nazarimga. Yozda olaman zagar, qizimni bersam agar. Ishqilib, to'yga tayyormisizlar yoki tayyoriga ayyormisizlar? Qo'ylarimiz tayyor qo'yxonada. To'y bo'ladi eng zo'r to'yxonada. Somsaga kerak уксус, albatta kelsin Yulduz. Ha, o'g'limizni o'zi biladi, Munisa, Shohrux ham keladi. Boshlovchi bo'ladi Rixtilla, quralay etadi G'aybulla. Tufligiz oyoqni siqmasin, reperlar ham esdan chiqmasin. Kulyapsan otib xandon, shoshma hali, polvon. Echkini erkagi takasi nimadirkin qizimni akasi. Sizlarni kutib to'rt bo'ldi ko'zim. To'yinglarda mazza qilib o'ynayman o'zim.